Hadis şeriflerde vakt kadri alohida ta'kidlangan. Hatto qiyomat kunida insondan so'raladigan dastlabki 4 ta savolda ham umrning so'rog'i bor. Hadis sharifda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in an umrihi fi ma afnahu wa an 'ilmihi ma 'amila bihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an jismihi fi ma ablah. Sadaqa ar-rasul. Banda qiyomat kuni 4 xislatidan so'ralmaguncha bir qadam ham oldiga siljiy olmaydi. Birinchi so'raladigan narsa umrini nima bilan o'tkazganligi. Ikkinchisi esa o'rgangan ilmiga qanday amal qilgani. Uchinchisi esa mol dunyoni qay yo'sinda topganiyu nimalarga sarflagani. Va jismini nimaga fido qilganidan so'raladi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar. Azizlar, ana shu Rasulullohning payg'ambar ekanliklariga ishondik, gaplarini ham haqligiga ishondik. Bu haq gap qiyomatda albatta bo'ladi. Umrimiz haqida so'raladi. Ana shundoq vaqtda boshimiz egilib, Allohning va bandalarining oldida xijolat bo'lmaslik uchun umrimizni qadriga yetish va undan ko'proq savob amallar qilish bilan o'tkazishlikka harakat qilaylik. Imom Shofiy rahmatullohi alayh o'zlariga kechani 3 ga bo'lib olar ekanlar. Biz tilimizda rejalatib olar ekanlar. 3 ning bir bo'lagini kitob yozish bilan o'tkazar ekanlar. Deylik 6 soat bo'lsa, 2 soatini kitob yozar ekanlar. Keyingi 2-chi bo'lagini 2 soatida namoz o'qir ekanlar. Keyin 3-chi bo'lagidagi 2 soatni uyqu bilan o'tkazar ekanlar. Bu o'zlarining shaxsiy hayotlaridagi rejalari. Men 6 soat deb sizlar tushunishingizlar uchun aytdim xolos. Inson o'zini hayotini rejalab olmasa, biror bir ish qilishlikni qasd qilib niyat qilib olmasa, uni hech kim no taqillatib turing demaydi. Inson qasd qilib niyat qilib olish kerak. Mana bugun jumadan chiqib hozir bir insonni, muhtoj insonni men ehtiyojini qondiraman. Hozir chiqib falon savob ishni qilaman deb o'zingizga qasd qilib olmasangiz, shayton sizga yo'l ochib beraveradi. Uni qil, buni qil, uning kam, buning kam, anoni qilishing kerak, uyini yangilashing kerak, mashinangni yangilashing kerak, dunyo bilan mashg'ul bo'lib ketasiz. Bular hayotini shunaqa rejalashtirgan. Imom Shofiy rahmatullohi alayhining hayotlarini tarjima qilinganda shu narsa bor ekanki, demak, u zotning buyuklari, buyukliklarini ham kechaning 3dan 3ga bo'lib olganliklari kitob yozardilar. Namoz ham o'qirdilar va tan uchun rohat o'laroq uxlab ham olardilar. Ibn Ayyash degan inson aytadilarki, ajablanib aytaman dedilar. Agar sizlardan birontaylar kichiklardagi bir dirham pulinglarni tushirib qo'ysanglar, bir kecha kunduz uxlamay qolasizlar. Kistamizdan pul tushib qolsa, uxlay olmaymiz. Qatga tushdi ekan, nimaga tushdi ekan, kim oldi ekan, boraveramiz, kelaveramiz, eslaveramiz. Lekin bir kuninglar o'tib ketadi, u kuninglar dirhamdan ham, tillodan ham ustun bo'lgan bir kuninglar o'tib ketadi-yu, hech qo'rqmasdan uxlayverasizlar. Mana bir kunim o'tib ketdi, o'lishimga bir kun yaqinlashdi, imkoniyat o'tib ketdi, demaysizlar. Men shundan ajablanaman degan ekanlar.